inson salomatligi har narsadan ustun hisoblanadi bunga har bir kishi rioya qilishi lozim ammo inson sog'lig'ini mustahkamlashga xizmat qilish niqobi ostida faoliyat ko'rsatayotgan ayrim qo'shtinoisdagi soxta xizmatlarni balki ko'pchilik bilmas agar bilsa ham e'tibor bermayotgandir yaqinda samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda tungi xizmatga jalb qilingan tegishli tashkilotlar tegishli sohaviy xizmat xodimlari bilan hamkorlikda samarqand shahri hududida tungi vaqtlarda faoliyat yuritib kelayotgan spa salonlar ya'ni massaj bilan shug'ullanuvchi maskanlar o'rganildi mazkur faoliyat bilan shug'ullanuvchi samarqand shahridagi sug'diyona maskanida ko'p qavatli uyda joylashgan mana bu maskan tungi soat yigirma uchu nol noldan so'ng tekshirilganda unda olti nafar massajchi qizlar mijozlarga xizmat ko'rsatayotganligi ma'lum bo'ldi eng qizig'i ushbu muassasada ikki nafar erkak kishining borligi va ularga intim massaj xizmati ko'rsatilayotganligi ma'lum bo'ldi mazkur holat yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi va ular qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha samarqand shahar sudiga yuborildi endi mazkur shaxslar qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi xulosani o'zingiz chiqaring bugun chingiz norqulov mashab ulashev samarqand